Saňa nima qo'yapti? Sen kimdin? Sen? Yaxshi bu, ha. Ya tanımadım-ku. Ha, yaxshimi? Ha, vechnim odam to'shib ketgandi. Mayli bir tushib bir qachon olaymi? Seni bog'la dasha, bog'lish kama bir-biringlarda. Ha, ayjinim. Oy, bunaqa jilab yuribdim man. Ey, tanishdik shu ham delish. Ne bo'ldi la? Ha. Nima rasm tushunmayman hozir. Ha. Aldirish paralashayotgandik, ha. Keyin tushib olamdiq. Tushmayman, tushgim yo'q. Hozir tushmaylik, keyin tushaylik, ha. Ko'rozlardan tushundim. Finsirimkan, finsirim. Nima bo'ldi bular bilan rasm tushib? Ey, tuzuk o'sgandi. Qachon hozir rasm tushib olaylik deb. Ha, rasm tortamsiz? Ay, qizlar, ha. Ada senkilar mening yanimga, ha. Jinim siz atirib turing, ha. Ha. Ada senkilar tuzuk odamlar tursinchi yanimda. Bo'ldimi? Egiz pakalik bo'ldimi? Ha, hammasi yaxshi? Yaxshimi? Ya, ular bilan o'ttasalar o'tolmayman adashman. Ey, bizga vanxung tursa, da u vanxunglarda tuzuk yerlarda o'tiramiz. Ey, ular shu biz bilan o'tiryapsiz degan, voy, vanxunglarda o'tiryapti deb davolmoqchi. Bo'ldik nadash. Oyjon, o'zimizni xili bilan o'tiraylik. Adab bo'lmaydi, ular bo'lmaydi. Ha. Manimda ichimiz siqdi adash. Uy, o'zing hovlayman, men saqlab qoldingmi nima? Biz voy deydigan odamdan sen yaratmay olib ketdingmi hozir? Inson degancha unda olib ketsak bo'lmaydi adash. Hammachi vaqt soatlikligini qarab ishlarning. Partiya hukumatchi berdi, qaylar. O'yna. Yuznimi berdim, pulnimi berdim, butun inobatni berdim. Qanday qilsangki inson bir ko'ra baqay. Yaxshi yo'lda shiltib, haqli yo'lda azob bermay molamsan yoki chekingni ishib ketamsan deb berdi bu vaqtni. Oylar, yillar, necha yillar hajlaysan, necha yillar davr sursa, yana burun aslingichu, yanachu partiya hukumat seni akab qo'ya oladi. Shunglashqa mundoq qilib haqni uni buni deydiganga sening faqat salohiyating to'shmaydi. Shu xalq, shu fansilaring bo'g'ashqa sen manda bo'lib qolding. Haqni yaratmaydi ekansan, rasm tushmaydi. Salom oldin ko'z kimdi? Deb yolg'on tunimaydigan bo'lib oldi ekansan. Bek taniysan qadash. Burun birga o'ynaydik-ku. Qandoq tunimaysan adash? Nimda yurgan qordab qattiq bo'lib ketgan sizdan? Asli dig'i sen bitta odam voydayotgan ekansan, pul tepayotgan ekan. Sen texmi bag'ringni yumshoq qilib, texmi hamma odamga voyda, men kelinglar deb qanot ostinga ilib voy desa, butun xalq seni ko'tarib yutadi bilamsan. Biz vonxunglar bo'lgandiki, ha ana vonxung deb. Qadam nomus qilmay deyapsan, jipiga katta. Agi pongni anglab. Xalq seni rinka qilsa hisob, sen o'zingni o'zing demaysan. Xalq seni ma yaxshidi, ama boydi, ma qizil axloqli, ma bek isildi, ma degan utuq qozondi, ma degan anda deb xalq seni e'tirof qilib, xalqning og'zidan chiqsa hisob, o'zimizni o'zimiz demaymiz. Tetiqsiz qolishmaydi, do'tadan deydi unda gapni. O'zni o'zi maqtab, o'zni o'zi men mandatdim, men palonchidim deb kim taniydi seni? Bu ikki to'rtta odam tanamiz. Sirtqa chiqib baqa kim taniydi seni? Qo'shilayli, mush xalq qo'llayotganga, mush xalqlar narsamizni ilayotganga, mush xalqlar kelib rasm tusha olayli degan qo'shilayli, bizni kim taniydi? Qo'shib ketsak bo'ladi, ichimizda, voy, men rasm tushman deb ketdi. Voy, men sizning fansiringiz deb kelyotidi deganga qo'shilayli shu insonlar chiqarayotgan narsamizni ko'rib, mushlar voy deb bo'ljayotganga. Bechora fansilar otoyda yugurib kelib, san omroq kelibdi, kelib rasm tushayli desa, yaratmaydi. Yo'q, tushmayman. Yo'q, vaqtim yo'q, aldirab tushmayman deb odam tanlab tushdi ekansan. Sanga nima qo'yapti? Sen kimdin? Shular voy deymiz, sen kimdin? Ashlar sen ko'tarib, sen kimdin? Miyada bizning mishat sen kimdin? Ay, Jekson jinida dunyoni zilzil savatgan Jekson jinida odam tanlamay tushdi ekan toshma rasmga. Ko'nglini ayab, mushunda sehniga degan mushunda chiqib qolgan Jekson, mushunda ketayotgan. Ay, o'pkisi tushib qolay deb o'lib ketib qolgan ashunda fansilarchu rasm tushulay desa, aldıraş ketayotgan shu Jeksonchu tas qilib rasm tushirib sahnasiga mangdi ekan. Ash jinida. Sanga nima qo'yapti? Sanga qo'shilayli, mush kitobdan odam voy deb qo'ygan, mushlar voy deymiz, kim taniydi bizni? Mushlar qo'llab narsamizni olmasa nadika shu pul. Mushlar voy deymiz, shu yuz obro'y nadika. Shu o'ttagan so'ringni chaqirgan odam shu munda bo'lib qolg'ach chaqirayotgandi seni. O'zingni burunqi vaqtni unutib qolma. Hammani bergan dunyo yana qaytadan tortib aktalaydi. Unutib qolma, ha?